Assalamu alaikum. Tefekkür tomchilari siz bilan. O'ylang, mujohada yurting. Birgalikda ba'zi masalalarni o'z nuqtai nazarimiz bilan hal qilishga intilsak, fikrlashda hikmat ko'p. Sababi Thomas Alva Edisonning gapini bilasiz, eshitgansiz. Sivilizatsiyaning eng buyuk vazifasi odamlarni fikrlashga o'rgatishdir. Demak, fikrlash madaniyati, fikrlash texnikasi bo'lsa, ko'p narsalarni hal etish mumkin bo'ladi. Qo'limdagi ushbu kitob ham ana shunday fikrlashga da'vat etuvchi, o'ylab, mulohaza yuritib ishga kirishish bilan bog'liq bo'lgan jarayonni o'z ichiga oladi. Iqtidorli olim, tajribali mutaxassis Otabek Hasanov qalamiga mansub bo'lgan liderlar kitobi. Lider kim? Lider ergashtiruvchi. Ergashtira olish qobiliyatiga ega bo'lgan insongina liderlik faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'ya oladi. Bu yerda o'ziga xos tarzda ulug'larning hikmatlari, iboralari, aforizmlari ya'ni va ayni paytda mitti hikoyatlar, rivoyatlar orqali fikr aytish o'rinli tarzda yo'lga qo'yilgani meni diqqatimni tortadi. E'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, boshqaruv san'ati, bu ham san'at, o'ziga xos san'at. Kim bilan qaysi paytda, qachon, qanday muloqotda bo'lish ham bu san'at. Demak, muloqot va muomala mexanizmini yaxshi egallagan lider har doim zafar quchadi. Muvaffaqiyatlar qozonishi hech gap emas. Endi shu kitobni o'qib chiqish asnosida men buni boshqaruv san'ati va madaniyati bo'yicha qo'llanma va yo'llanma degim keldi. Boshqaruv madaniyati yo'llanmasi, boshqaruv san'ati qo'llanmasi desa bo'ladi. Bu yerda ulug'larning, mutafakkirlarning fikrlari o'z ifodasini topgan. Hayotni sevasanmi? Sevsang vaqtni boy berma, chunki vaqtdan hayot degan mato yaraladi. Obrazi tarzda ifoda etilgan bu so'z Amerika Qo'shma Shtatlarining pul birligi bo'lgan, ya'ni 100 dollarga surati tushirilgan Benjamin Franklinning gapi bu. Ana endi diqqat bilan yana ba'zi bir jihatlarga e'tibor qilishga to'g'ri keladi. Qarang, vaqtni boy beramiz. Ko'proq biz boshqa narsalar bilan chalg'ib umrimizni kerak bo'lmagan ikinci, uchinchi darajali narsalarga sarflaymiz. Bu ham muhim. Ana shuning uchun ham hayotni sevgan inson vaqtning qadriga yetadi degan chorlov va da'vat bor bunda. Vaqt bizning eng arzon va ayni vaqtda eng qimmatbaho mulkimizdir. Chunki vaqt tufayli biz hamma narsaga erishamiz. Ana bu fikr albatta Raynesning qalamiga mansub bo'lgan bu fikrda ham xuddi shu holat. Ham qimmat, ham arzon. Biz undan o'rinli foydalana olishni bilish kerak. Mana hozir men ham uyga borib yoki xotirjam bo'lib ishxonada bemalol yozishim, siz bilan fikrlashishim mumkin edim. Vaqtni qizg'anib, borguncha bo'lgan muddatda 10-15 daqiqada nimanidir aytish ilinji, vaqtdan unumli foydalanish istagi meni mashina ichida siz bilan muloqot qilishga imkon tug'dirayotganligini sezgan bo'lsangiz ajab emas. Odam tabiatan qiziq yaratilgan. Boyligini yo'qolsa xafa bo'ladi-yu, umri zoyi ketayotganiga esa parvo ham qilmaydi. Mana e'tibor bilan qarasangiz, ko'p narsani his etish mumkin. Demak, biz nimani muhim, nimani nomuhim ekanligini hayotda bilib yashash mumkin. Har bir narsaga jig'i beron bo'lib, asab-g'azabga sabab bo'lib umrni kemiradi, yemiradi. Biz esa aql, idrok, fahm, farosat berilgan bu masalalarni oqilona, adilona, xolisona hal etish uchun ana shu jihatlarga e'tibor qilishimiz kerak. Shundagina maqsad mohiyatni biz chuqurroq anglagan bo'lamiz. Endi har ishning zimnida
100 min mülahaza vacib ve lazımdır. Bu gapni, bu fikrni Zahiriddin Muhammad Babur hazretleri e'tirof etib ketgan. Demak, her işin zimnida vacib bo'lgan narsa nima? Mülahaza. 100 min mülahaza lazımdır dedi. Her bir işini o'ylab qilish kerak. Endi yana bir maqol ham bor. Mana o'ychi o'yini o'ylaguncha tabakkalchi ishini bitkazibdi degan gap ham bor. Mulohaza qilib, unday qilsam bunday bo'larmikan, bunday qilsam unday bo'larmikan deb vaqtni ham o'tkazadiganlar bor va umuman shu ishga jur'at bilan qo'l urmaydiganlar ham bor. Jur'at jasoratga yetaklaydi. Ana shu jihatlarga diqqat qilishimiz kerak. To'g'ri, mana Turkiyaning mashhur serialini bilasiz, Qashqirlar makoni. Polat Alamdar aytadi. Oxirini o'ylagan qahramon bo'la olmaydi. Bunda ham xuddi shu fikr. Lekin ba'zan hayotni o'zi ko'rsatib ketaveradi. To'g'ri, 7 o'lchab 1 kes degan bularga qarshi maqol ham bor. Demak, inson bilib, o'ylab, mulohaza yuritib, bu ishni amalga oshirishi nihoyatda go'zal bo'lishini siz yaxshi bilishingiz shart. Turgenevni bilasiz. Mumu deganni biz maktabda ham o'qiganmiz. Rus adabiyotining yirik vakillaridan biri. Shuni bitta gapi bor. Ertaga so'zi qat'iyatsiz kishilar va bolalar uchun o'ylab topilgan. Ertaga. Demak, shu ishni ertaga qilay, qo'y, ertaga qilarman, indin qilarman, mana. Ana shu ertaga degan so'z ham bolalar uchun, ham qat'iyatsiz insonlar uchun o'ylab topilgan degan gap ham bor. Shuning uchun o'ziga xos bir maqolimiz bor ekanligini siz yaxshi bilasiz. Bu demak o'z-o'zidan bugungi ishni ertaga qo'yma. Davom etamiz. Xo'p. Luqmoni Hakim hikmatlari ham o'ziga xos. Qarang. Barcha yukni ko'tardim. Ammo burchdan og'irroq yukni ko'rmadim. Burchdan og'irroq. Majburiyat burchi mas'uliyat hissiga ishora qilyapti. Qarang, davomida. Barcha lazzatni totib ko'rdim. Ammo salomatlikdan ziyodroq lazzatni ko'rmadim. Mana. Hop. Keyin eng shirin lazzat sog'lik salomatlikda ekanini angladim degan gapda ham o'ziga xos bir mazmun ma'no yashiringanligini bilishingiz mumkin. Mana har bir narsada o'ziga xos bir jihatlar bo'ladi. Mana optimist ham pessimist ham o'zlaricha haq dedi. Tanlov senga bog'liq. Buni Harvey Mackey aytgan. Demak, biz hammani eshituramiz. Aql, idrok, fahm, farosat borki qanday yo'l tutishni. Bizga shuning uchun bilim, saviya, aql, idrok, fahm, farosat berilgan. Insonni boshqa jonzodlardan farq qilib turuvchi jihati ham aslida shuda. Ana shu tomonlarga e'tibor qilishimiz kerak. Demak, bu eng muhim narsa hisoblanadi. Jim Rohn, adashmasam bu aql vitaminlari degan bir kitob yozgan edi shekilli. Shuni bitta gapi bor. Muvaffaqiyat 20% tajriba va 80% strategiya deganidir deydi. Demak, muvaffaqiyatning kaliti nimada deb so'rasam, 20% tajriba va 80% strategiya deb ifodalayapti. Bu ham o'ziga xos. Mana amerikalik ruhiyatshunos mashhur taniqli Deyl Karnegini hammamiz bilamiz. Deyl Karnegini bir ibratomuz hikmati bor. U boshqacha talqin qiladi. Ya'ni aytadiki, uning fikrida moliyaviy ishlarda qozoniladigan muvaffaqiyat haqida gapirgan paytda 15 musbat plus 85 ni ko'rsatadi. 15 sizni muayyan joyda o'qib qo'lingizga shu soha bo'yicha mutaxassisligingizni bildiruvchi qattiq muqovali diplomingiz. 85% esa hayotga kirishish, muloqot, muomala, notiqlik san'ati ana shu jarayonlar bilan bog'liq ekanligini bilish kerak. Ana shuning uchun ham 85% bu hayot degani.
Adamlar da yani, ular bilen mülakat kılıç da yani, hayatta öz ordunu tapış da yani. 15 payı siz biriminizde aldınız, muayyen muvaffakatge giriştiniz, kolizde diplomanız var. Demek fen mutakassı, lakin siz saha mutakassı. Lakin hali siz bu muvaffakatini tola kazanış için imkan tuğulu için cihetlerge itibar kıldınız ve bunda galaba kazandınız de yani yemez. Ara şunun için hem bunu biz yaxşı idrak etişimiz gerek, özüge has bir bana mazmunlu bilişimiz gerek. Martin Luther'nin bir çırali gapı var. Aslında bu kaykavuzun kabus namazı diyem, şunge manen bir gap var. Karen, sen ne fakat nime deyip ayçinge, belki nime demesliginge hem cevap gersen. Demek, nimeni kaçan kayırda ayçin var. Ve bunu bilişem danalık. Lekin şunu ayetiş mümkün mü mümkün emesliğini idrak edip vaziyetke mazhaz sözünü tapıp ayetip bilişem yüksek maneviyat, medeniyet ve sanat bu. Ana şu cihetke. Şunun için hem bir Nizamuddin Alişir Navoiy Hazretlerinin bir hikmetini bat bat eslep duramız. Hiredmend Çin sözden özge demez. Vali barcha chin ham deguli emas. Ma'nosi aqlli kishi to'g'ri gapdan boshqa narsani aytmaydi. Lekin hamma to'g'ri gaplar ham har doim aytilavermaydi degani. Xirat degani aql, xiratman aql egasi. Aql. Demak, mana shuning uchun ham bu yerda qaysidir ma'noda bir-biri bilan bog'liq bo'lgan hayotiy kuzatishlar asnosida bir-biriga yaqin fikrlarni aytish mutafakkirlarga xos ekanligini his etishimiz o'rinlidir. Yana bir jihatga sizni e'tiboringizni qaratmoqchiman. Sening muvaffaqiyating va baxting sening ichingda yashiringan. Demak, ichdagi g'ayrat shijoat yuzaga chiqishi jur'at bilan bu narsani hal etishning o'ziga xos mohiyati bor degan fikr bor bu yerda. Hayotingda g'olib bo'lishdan oldin o'z ongingda g'olib bo'lishing kerak. Rejasiz ish qolibsiz g'ish degani. Demak, ana shu jihatlarga e'tibor qilish maqsadga muvofiq. Mana biz endi o'z ishxonamizga keldik. Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutiga faoliyatimizni davom ettiramiz va sizlar bilan keyinroq yana suhbatlashamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling qadrdonlarim.